Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarlarga iymon keltirmakni bayoni. Sano u hamd qudratli Xudoga, ki iymon keltiribmiz anbiyoga. Alarning avvali kim Odam erdi, Muhammad barchasiga xotam erdi. Barisi Tangrini suygan qulidur, barisi jannatu rizvon gulidur. Xudoni hukmini har fe'lu so'zga, Nabiylar qilmadi bir zarra o'zga. Yetishmas hech valilar jolariga, Yetishmas balki xoki polariga. Alardur zurriyoti odami xok, Gunohdin anbiyoni barchasi pok. Alardin ba'zi ishni qildilar naql, Qilur ta'vilini Nu'mon boaqil. Ul ish qasd emasdur anbiyodin, Alarga lag'jish podur xatodin. Alar qasd ila hargiz qilmadilar, Buyurg'on amridin ayrilmadilar. Bari daryoy rahmatda edi g'arq, Rasul ila nabiyda bo'ldi bir farq. Barisi Tangridin topdi xitob ul, Nabiyga shart emas ammo kitob ul. Rasuliga erur shart eyna kunom, Vali bo'ldi bariga vahyu ilhom. Nabidur har rasul anglag'uvchi bo'l, Valekin har nabiy ermas rasul ul. Bu so'zdur mazhabi sunnat jamoat, Alar har ne dedi qilg'il itoat. Dedilar pora-i mu'min bolasi, Erur bir ma'nida har ikkalasi. Salaf kim ayladi lutfu inoyat, Erur avvalgisi mashhur rivoyat. Bashar payg'ambarin sultoni adal, Malak payg'ambaridin qildi afzal. Dedilar omma farzandi Odam, Malakni ommasidin fazli ko'p ham. Kitobi kofi kim bir bosafodur, Dedi omma bu yerda atqiyodur. Basharda varki chandon beamaldur, Bahoyimdek erur balham adoldur. Payg'ambarning bari odilu adal, Valekin ba'zisidin ba'zi afzal. Savobi rutbada afzal erur hol, Musavvidur nubuvat birla irsol. Barini behtarini Mustafodur, Habibi haq nigini anbiyodur.